Joriy yilning o'tgan davrida Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati jamoat tartibini saqlash boshqarmasining kinologiya bo'linmasi shaxsiy tarkibi tomonidan xizmat itlari yordamida giyohvandlik bilan bog'liq 67 ta jinoyat fosh etilgan. Mazkur jarayonda qonunbuzarlardan 4 kg 360.7 gram marixuana, 487.79 gram gashish, 224.21 gram opi, 207 gram psixotrop moddalar, 2 kg 628 gram koknori, 235 tub kannabis hamda 1232 tub koknori olingan. Giyohvand moddalar bilan bog'liq jinoyatlarni fosh etish maqsadida soha vakillari yo'l patrul xizmat maskanlarida faoliyat olib borishyapti. Shu bilan birga qora dori 2023 tadbiri doirasida aholi punktlari va qarovsiz dala maydonlarini ko'zdan kechirmoqdalar. Qolaversa, boshqa soha xizmatlari xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilayotgan tezkor tadbirlarda qatnashyaptilar. Bundan tashqari, kinologlar aholi gavjum joylar hamda yo'l patrul xizmat maskanlarida giyohvandlikka qarshi kurashish mazmundagi eslatmalarni tarqatishmoqda. Bu yo'nalishdagi tadbirlarda aholiga giyohvand moddalarning inson organizmi va ruhiyatiga ta'siri hamda jinoyatlarni keltirib chiqaruvchi omillardan biri ekanligi tushuntirilmoqda. Aytgancha, jizzaxlik kinologlar bugungacha 155 ta voqea joyiga chiqib, 99 ta jinoyatni ochishda ishtirok etishgan. Ular qidiruvda bo'lgan 2 nafar ayblanuvchini shaxsan, 5 nafarini esa boshqa sohaviy xizmatlar vakillari bilan birgalikda ushladilar. Shuningdek, 28 ta o'g'irlikni fosh qilishda ishtirok etishdi.